Rosa zo'r chiqargan, qarindoshlar. Обязательно oshirma xamirdan kichkinagina mantiqasxonda manti qilib ko'ring, juda zo'r bo'ladi. Mantiqasxonda oshirma manti qilamiz, qarindoshlar. Xamirni olamiz, xo'sh, chetlarini yoyib olamiz, ichiga qiyma bilan piyoz solamiz, dem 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 qilib o'raymiz, qarindoshlar. Birinchi bo'lib, albatta, mantiqasxonimizni listlarini yog'lab olamiz, qarindoshlar. Opa. Oshirma mantilarni terib chiqamiz, qarindoshlar. Ana. Oshirma xamirni pishishga jo'natamiz, qarindoshlar. Ana, tayyor bo'ldi. Uni olamiz. Ketdik. Opa. Voy voy voy, buni qaranglar. Voy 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 voy. Ana. Voy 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 voy. Oddiy mantidan ancha farq qiladi. Shunaqa mazali, shunaqa mazali. Qo'llarim dard ko'rmasin. Mantiqasxonim baraka topsin. Ha. Rosa zo'r chiqargan, qarindoshlar. Обязательно oshirma xamirdan kichkinagina mantiqasxonda manti qilib ko'ring, juda zo'r bo'ladi. Qarindoshlar, aynan mana shu Chin bozor do'konimizdagi shiringina bo'lgan mantiqasxonchamizni narxi atigi 210 ming so'm va albatta bu mahsulotni siz butun O'zbekiston bo'ylab aynan mana shu telefon raqam orqali buyurtma bersangiz, butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz yokida o'zingiz Eski Chinni bozor 7 qator 16 do'konda joylashgan Chin bozor do'konimizga kelib, mantiqasxonamizni shundoq o'zingiz ko'zlaringiz bilan ko'rgan holatda sotib olishingiz mumkin, qarindoshim.